Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Otam hayot bo'lganlarida bu qadar qiynalmasmidik? Hech kim bizni bunchalik oyoq osti qilmasmidi? Pichirladi o'ziga o'zi Shamsiddin va negadir xo'rligi kelib yig'lab yubordi. Yig'lamay desa ham bo'lmadi. Ko'z o'ngidan onasi bilan bog'liq har bir holat kino tasmasida o'tdi. Voqealar shu qadar ko'p ediki, ular bamisoli ulkan tog'day yelkalarini ezardi. Ayniqsa, o'rtoqlarining hazil mazahlari, pichinglari, bugungi tomoshalar. Yig'lab-yig'lab entikib qoldi Shamsiddin. U shu holatda qancha o'tirganini bilmaydi. Axiri o'ziga keldi. Yana betlarini yuvib suv ichdi. Jahl ustida qishloqdan chiqishga chiqdi-yu, fikri tiniqlashgani zahoti, qayerga boraman? Degan savol miyasiga o'rnashib oldi. Bittayu bitta o'rtog'i Abdunabinikiga borishni ham o'yladi. Biroq uning ota-onasi Jurachilik ko'chada desa, kim degan odam bo'ladi? Shamsiddinning boshi qotdi va kutilmaganda esiga amakisi tushdi. Tilla topgan tentakday irg'ib o'rnidan turdi. Nihoyat borar manzilini aniqladi. Endi o'ylamasa ham bo'ladi. Amakisi baribir jigarida. Otasining ukasi begona emas. U yo'lida davom etdi. Ancha yurib, chechak qishlog'i tomon burildi. Otasi o'lganidan so'ng amakisi jiyanlarini unutgani Shamsiddinga alam qilgan, uni yomon ko'rib qolgandi. Biroq shu topda ko'ziga amakisidan boshqa najotkor ko'rinmadi va o'ziga o'zi araz qiladigan payt emas. Boshqa yaqin kishim bo'lmagandan keyin betimni qattiq qilib amakimnikiga boraveraman, dedi va qadamini tezlatdi. Yo'l-yo'lakay u amakisining bolalarini o'ylab ketdi. Ikki o'g'li, uch qizi bor edi amakisining. Lochinbek undan katta, Zulfiya tengdosh, Shamsiya, Amir, Laylo kichik edi. Qizi, Lochinbek aka maktabni bitirib nima qilayotgan ekan? Uni ko'rsam tanirmikanman? O'z-o'ziga savol berdi Shamsiddin. Bolaligida otasi uni yetaklab amakisinikiga tez-tez olib borar, bolalari bilan hovli orqasidan oqayotgan anhorda mazza qilib cho'milar, baliq ovlardi. Otasining o'limi ularni begonalashtirib yubordi. Shamsiddin bolalarini qachon ko'rganini eslolmaydi ham. U yo'lda bir qator mashina va traktorlarni o'tkazib yubordi. Amakisining darvozasiga yaqinlashgach, ust boshini qoqib ichkariga mo'raladi. Katta hovlining to'ridan amakisi bir chelak pomidor ko'tarib kelardi. Shamsiddin 4-5 qadam yurgach, to'xtab uni kutib turdi. Amakisi otasining aksi, uzun bo'yli, qotmadan kelgan, ammo yuz tuzilishi, ko'z qarashlari baribir otasiga o'xshardi. Yaqinlashgach, uning ko'zi Shamsiddinga tushdi. Ammo ilk kimligini ilg'ay olmay, kaftini peshonasiga tiragancha, ko'zini quyoshdan pana qilgan ko'yi tikildi. Shamsiddin, senmisan butam? Nihoyat jiyanini tanidi u. Kap-katta yigit bo'libsan-ku. Bo'ying ham cho'zilibdi. Ukalaring, singillaring yaxshimi? Seni ko'rmaganimga bir yildan oshdi-yo. Ko'nglim tusaydi. Lekin uydan chiqolmayman. Miroblik ko'rsin. Daladan beri kelmayman. Suv o'zaning joni, boshida turing deb bir qadam jildirishmaydi. Qo'lim ham oyog'im ham bog'langanday xuddi. Bir tomondan keyingi paytlarda oyog'im bilan belim zirqirab og'riydi. Yaqinda kasalxonada yotib chiqdim. Sog'lik bo'lmasa, kishining ko'ziga hech narsa ko'rinmas ekan. Sizlardan xabar ololmadim. Qulmat chelakni yerga qo'ydi-da, jiyanini mahkam quchoqlab peshonasidan o'pdi. Bu yillarda hech kim Shamsiddinni bag'riga bosmagani uchunmi, amakisining quchog'ida erib ketdi va otasi tirilib kelganday quvondi. Bu oniy lahzalarni yo'qotib qo'yishdan qo'rqib, o'zi ham amakisini quchoqlab oldi. Nihoyat, amaki jiyan didorlashib bo'ldilar. Shamsiddin bir qarashda yo'q, Qulmatning peshonasiga ajin oralaganini payqadi. Ozibdi. Bo'yi yanada novcha ko'rindi ko'ziga. Negadir uning shu qiyofasini otasining uylariga osib qo'yilgan katta suratiga o'xshatdi va yuragi hapriqib ketdi.
yomon ko'rib yurgan amakisiga nisbatan qalbida mehr uyg'onishini kutmagan Shamsiddin uning bir og'iz shirin so'zi va quchog'ining issiq harorati ko'nglini o'stirib yuborganini va bu yerga kelib to'g'ri qilganini angladi. O'zing yaxshimisan ishqilib? Uyingdagilar, yangam eson-omonmi? Amakisining savoli bir zumda Shamsiddinni oldingi kayfiyatiga qaytardi va sekingina javob qildi. O'sha o'zingiz bilgan ahvol amaki uning tomog'iga nimadir tiqilib boshqa gapira olmadi. Qulmat jiyanining holatini tushunib boshini siladi. Hammasi Allohdan bo'tam. Xafa bo'lma. Dard bergan Xudo bir kun shifosini ham berar. Hali onang ko'rmaganday bo'lib ketadi. Faqat sen siqilma. Hammasi jonimga tegdi amaki. Qaytib uyimga bormayman. Men siznikida yashamoqchiman. Qulmat undan bunaqa gapni kutmagandi. Birdaniga nima deb javob qaytarishini bilmadi. Oqibatsiz amakingni qora tortib kelibsan. Ming rahmat senga. Avval o'tir, nafasingni rostla. Qolgan guringni keyin davom ettiramiz. Qulmat jiyanini peshayvonga boshladi. Oshxonadan amakisining xotini Momoxol chiqib keldi. Onasi Shamsiddinga qara, binoida yigit bo'libdi. Akam sho'rlik tirik bo'lganida uni ko'rib boshi osmonga yetardi. Na iloj, o'lim haq. Shamsiddin yangasi tomon yurdi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Tani joning sog'mi bolam? Seni ko'cha ko'yda ko'rsam, o'lay agar tanimasdim. Amaking to'g'ri aytadilar. Ancha ulg'ayibsan. Bo'y basting onangga, ko'z qoshlaring qoraligi otangga tortibdi. Chiroyli yigit bo'libsan. Ko'z tegmasin. Momoxol Shamsiddinning peshonasidan o'pib qo'ydi. Onang bilan ukalaring omonmi? Sendan hol ahvol so'rashga ham uyalaman. Ish bilan ovora bo'lib, anchadan buyon yo'qla olmadik. O'zim xo'jalikdan ortmayman. Qishda tin olmasak, yozda kolxozchining ishi o'zingga ma'lum. Bugun shu atrofda ishlagandik. Tushlikka shiyponga bormay uyga kelaverdim. Kel o'tir, men hozir. Onasi, o'zing ham o'tir. Dam ol, choyni Zulfiya tayyorlaydi. Shamsiddin ozib-yozib kelibdi. To'xtang, bisotimni titkilay. O'tirish bo'lsa qochmas. Momoxol oshxonaga kirib ketdi. Shamsiddin yangasining har bir harakatini zimdan kuzatarkan, otasi bilan kelganlarida uning hovuchini to'ldirib konfet berganlarini esladi. Shamsiddin ketayotganida ham cho'ntagiga shirinlik solib, ukalaringga berasan, deb tayinlardi. Shuning uchunmi amakisining xotinini yaxshi ko'rardi u? Nega shu ayol onam, amakim otam bo'lmagan? Afsus bilan o'yladi u. Nega men yetimman? Nega onamning aqli zaif? Nega biz el qatori emasmiz? Shamsiddinning qalbida o'zi sezmagan holda qismatga qarshi norozilik, isyon boshlandi. Amakisi bilan yangasining munosabati havasdan ko'ra hasad uyg'otdi unda. Birdaniga u otasining ruhiga xiyonat qilayotganday sezdi o'zini va ichida tavba qildim deb qo'ydi. Xo'sh, endi muddaoga o'tsak. Ayt-chi, nima gap? Amakisining savoli Shamsiddinning xayolini bo'ldi. Men uyga qaytib ketmoqchi emasman. Shu yerda qolaman. Men jon deb seni olib qolaman. Lekin uyingda erkakning kattasisan. Biznikida tursang, ukalaringning holi nima kechadi? Yashayverishadi. Yo'limni topib olsam, hammasini birma-bir uydan olib chiqaman. Maktabni tugatdim. O'qishga kirmoqchiman. Keyin yotoqxonada turaman. Sizga ko'p ham dardisar bo'lmayman, amaki. Men onamdan uyalaman. Shamsiddin endi o'zini tutib tura olmadi. Bo'g'ziga tiqilib turgan faryod otilib ketdi. Beixtiyor amakisini quchoqlab yig'lashga tushdi. Qo'y botam yig'lama. Bu kunlar unutilib, hali ko'rmaganday bo'lasan. Boshingdan o'tganlarni bolalaringga matalday gapirib yurasan. Yig'lama. Bir kunning o'tishini ayting, amaki. Shamsiddin yig'i aralash yuragidagilarni to'kib soldi. Hamma bizni mazax qiladi. Ustimizdan kuladi. Odam o'rnida ko'rmaydi. Jinnining o'g'li deyishadi. Men endi o'sha jinnixonaga bormayman.
Siznikida yashayman. Uyingizga qo'ymasangiz ko'chada yotib yuraman. Amaking tirik bo'la turib, sen nega ko'chada yasharkansan? Faqat ukalaring haqida qayg'uryapman xolos. Rahmatli akam shu kunlarda tez-tez tushimga kirayotgandi. Sizlardan xabar olishim kerak deb yurgandim. Buni qara, o'zing kelib qolding.